Rossiyaga dahshatli ofat keldi. Rossiya Dog'istonda dahshatli to'fon bo'lmoqda. Xuddi kinolardagidek. Dengizda cho'milayotgan odamlarni ham olib ketgan. Alo. Regli. Alo, ha. Nima tilpog'ingni ko'tarmaysan? Mani ko'taryapman-ku. Tilpog'ingni ko'tar. Tushundingmi? Xo'p. Men senga yubordim. Nima yubordi? Ishlatsa yuborganim yo'q, yubordan yubordim deyapman senga. Ikkita kal. A? Ikkita kal? Tizda o'g'ri, tushundingmi? Ikkita kal yuborasiz. Men telefon ko'tarmaymanmi, adasi? Davay. Yubor, zarba tezligidan tez. O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'izistonga bir sum komissiya olmasdan jo'natamiz. Eng zo'r kurs faqatgina bizlarda. Yuboringlar surishni. Что с небом происходит? Это что за тучи?